Guanyu nimishqa Zhuge shuncha o'sh. Zhuge ismini bevos chaqirdi. Mushavir deb chaqirmaydi-da nurg'un vaqtlarda. Uch podshohlikni ko'rgan do'stlar, balkim buni diqqat qilgan bo'lishimiz mumkin. Qaraydigan bo'lsak, shu davlatda birdan-bir Zhuge o'sh odam desak, Guanyu desak bo'ldi. Zhang Feimo unchalik o'sh emas. Boshda o'sh bo'lgandek ko'ringan bilan keyindan uning iqtidorini ko'rgandan keyin buni amroq qo'yib ketdi. Ammo Guanyu boshdan oxiri Zhuge yaratmaydi-da. Ismini chaqirdi, Zhuge yoki Kongming deb. Nimishq bunday bo'ladi degan vaqtda buni Guanyuninki bilim qurilmasininki tuvalligi, ya'ni mushu qalam kuchininki, qalam iqtidorining tuvalligidan desak bo'ldi. Haqiqatan biz ko'rgandek Guanyu nihoyatda alamdor, alamga mahir, kuchli palvon. Ammo u qalamga unchalik mahir emas. Hatto uningki qalam maharati, ya'ni bilimi, aqlliligi Zhang Feiga yetmaydi. Zhang Fei xattot, rassom, xat yozishga, kitob o'qishga amroq. Ammo Guanyu undaq xattot, rassom emas, ham kitob o'qishni unchalik pek yoqtirib ketmaydi. Ammo u qanday o'ylaydi degan vaqtda u o'zi cho'ng sang'un bo'lganligi uchun o'zini Zhuge bilan teng o'rin qo'yib oldi. Hatto uningdan men yuqori deb o'ylaydi. Men aqldimi, bilimdimi uningdan ish pishima, hatto mening gumpam bor, men nihoyat polvon deydi. Eng muhim yana bir sabab nima degan vaqtda biz oldingi sabab chiqib urushimiz, jafo tortimiz. Zhuge og'zi bilan ish qilib qo'yib, hamma foydaning cho'ngini oladi. Bizdek jafo tortmaylan foyda ketadi deb o'ylab oldi-da. Shuning bilan boshdan oxiri Zhuge yaratmaydi. Zhuge ashundaq erishib ketgan narsalarga ham nom utuqlarga bu ishtorlik qilib Zhuge nihoyatda yaxshi ko'rmaydigan, Zhuge o'shib qolgan bir holatni shakllantirdi. Agar mushu do'stlarning ichida nutq o'rganishni, so'zlash qobiliyatini oshirishni o'ylashayotgan do'stlar bo'lib qolsanglar, Ayrimxonning uchur qilinglar. Biz bizdan nutq risolasi va 6 oylik tarbiyalashni birlashtirib turib, sizlarning nutq qobiliyatinglar, so'zlash iqtidoringlarni oshirib, o'zinglarni yaxshi ifodalay oladigan holatda yetaklab qo'yamiz.